Assalomu alaykum barchaga. Kanalimda xush kelibsiz. Bu kanaldan meni ko'rishingiz mumkin. Kanalimda Amerikaga borishning, Amerikaga qanday borsa bo'ladi, mana shularning yo'llari haqida, turli xil vizalar haqida vloglarimda, videolarimda ko'rishingiz mumkin. Bugun sizlarga nima haqida, qaysi viza haqida gapirmoqchiman. Obunachilarimdan kelgan savollar bor yoki takliflar bor va bitta obunachimiz shunaqa taklif berdilarki, ya'ni K1 viza haqida ma'lumot bersangiz deb. K1 viza o'zi nima, kimlarga beriladi, qanday beriladi, talablari qanaqa, mana shu haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Ya'ni mana shu obunachimizning talablariga binoan tayyorladim. Agar kanalimda yangi bo'lsangiz va yoki mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni hamda qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni. Keling endi K1 viza haqida gaplashadigan bo'lsak, u o'zi qanaqa viza? K1 vizasi bo'lajak turmush o'rtoqlarga atalgan viza desak ham bo'ladi. Hozir nimaligini, qandayligini tushuntirmoqchiman. Ya'ni bu bo'lajak kuyov yoki bo'lajak kelin uchun mo'ljallangan viza. O'zbekchasiga mana shuni tarjima qildim. Xullas. Xo'sh, keling endi mana shu haqida batafsil ma'lumot beradigan bo'lsam, agarda Amerikaning fuqarosi, masalan, o'g'il bola yoki qiz bola bo'lishi mumkin. Qo'shma Shtatlardan tashqaridan biron kim bilan nikoh qilmoqchi bo'lsa va masalan nikoh tuzmoqchi va hali nikohdan o'tishmagan va mana shu bo'lajak kelinga yoki bo'lajak kuyovga beriladigan viza bu K1 viza deyiladi. Amerikaga kelishlari uchun mana shu viza beriladi. Bu qanday beriladi? Masalan, Amerikaning fuqarosi, misol keltiradigan bo'lsam, agar Amerika fuqarosi O'zbekistondan biron bir qizga uylanmoqchi va mana shunda ular to'yini Qo'shma Shtatlarda qilishmoqchi va kelinni olib kelish kerak va mana shu olib kelish uchun K1 vizaga petitsiya beriladi. Ya'ni kuyov O'zbekistonda bo'lib turgan kelinni ya'ni hujjat tayyorlaydi va kelinni olib kelish uchun hujjat tayyorlaydi va petitsiya beriladi. Hujjat ochiladi desam, kes ochiladi desam ham bo'ladi va u mana shu yerda mana shu qizga uylanmoqchiligini aytib hujjat beradi va ma'lum bir summani to'laydi va kelin immigratsioniga embassy konsullikka kiradi va o'sha yerda ular K1 viza berishadi va mana shu viza bilan Amerikaga, Qo'shma Shtatlarga bo'lajak kelin keladi. Va talabi mana shuki, kelganidan keyin masalan Qo'shma Shtatlarga bo'lajak kuyov yoki kelin kirganidan keyin 90 kun ichida to'y, ya'ni 90 kun ichida qonuniy nikohdan o'tishlari kerak bo'ladi. Talabi mana shunaqa. Xo'sh, yana nimani aytmoqchi edim? Bu K1 vizasi immigratsionni bo'lmagan viza turlaridan biri hisoblanadi. Lekin Qo'shma Shtatlarga kirgandan keyin mana shu 90 kun ichida siz green card olish uchun hujjat topshirishingiz, ID olishingiz, social security number olishingiz mumkin. Bu YouTube'da ko'rib chiqdim. Bu viza bilan ko'proq qaysi davlatlardan odamlar kelyapti deb. O'zbekistondan kelayotganlar ham bor, lekin YouTube'da men ko'rmadim. Asosan SNG davlatlaridan, bu Ukraina, Rossiya, mana shu davlatlardan ko'proq kelishayotgan ekan bo'lajak kelinlar, kuyovlar. Buning sababi nimadaligini
nimadaligini aytadigan bo'lsak, O'zbekiston fuqarolari asosan Qo'shma Shtatlarda green karta bilan yurishadi. Ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlarining fuqaroligini olgan o'zbekistonliklar kam, ya'ni ular bor, lekin kam foizlarda. Buning yana nima aytmoqchiman? Shuni aytmoqchimanki, bo'lajak kelin yoki kuyov asosan mana shu Amerika fuqarosi bo'lsa ham, lekin oldin ya'ni mana shu o'zining davlatidan bo'lgan kelinni, kuyovni olishadi. Men unaqa holatni ko'rmadim. Что amerikaliklar, Amerikaning fuqarosi, ya'ni Amerika fuqarosi borib boshqa davlatlardan uylanganini yoki turmushga chiqqanini ko'rmadim. Yana bu viza haqida ma'lumotlarim mana shu. Buni ko'pchilik o'zlari ham bilishsa kerak, lekin ko'pchilik shunga qiziqishadiki, qanday qilib O'zbekistonda bo'lib turib Qo'shma Shtatlardan kelin topish mumkin yoki o'ziga turmush o'rtoq, kuyov topish mumkin. Mana shu fikrda bo'lsa kerak. Buni bilmadim men ham, o'rtoqlar. Menimcha bunaqa vizadan bunaqa topish qiyin bo'lsa kerak. Undan ko'ra green karta o'ynasa osonroq bo'lsa kerak deb o'yladim. Lekin yana nimani aytishim kerak? SNG davlatlaridan Ukraina, Rossiyaliklarni ko'rdim. Ular mana shunaqa qandaydir saytlardan o'zlariga kuyov topishgan, kelin topishgan va mana shu orqali, saytlar orqali tanishib turmushga chiqishgan. Menimcha o'zbekistonliklarda unaqa bo'lmasa kerak. Bizda hamma bir-birini ko'rib, tanib shunaqa bo'ladi. Bu viza bilan kelganlarning ko'pchiligi, bilmadim, asosiy maqsadi Qo'shma Shtatlarga kelish bo'lsa kerak. Va shuni ham aytib o'tmoqchimanki, mana viza haqida ma'lumotlar yig'ish jarayonida shu e'tiborimni tortdi. Ya'ni mana shu viza orqali kelganlar turmush qurishlari kerak, bo'lmasa ular ya'ni davlat o'ylaydiki, Qo'shma Shtatlar o'ylashadiki, bu mошенничество deyishadi, ya'ni aldov yo'li bilan kelgan, aldashgan deb o'ylashadi. Mana shu 90 kun ichida turmushga chiqishlari kerak, ya'ni qonuniy nikohdan o'tishlari kerak va mana shu 90 kundan keyin 2 yil davomida ular bitta uyda yashashlari kerak bo'ladi. Ular mana shuni 2 yil davomida tekshirishadi. Agar 2 yil davomida bitta uyda yashashmasa, ya'ni birga yashashmasa, ular mana shuni bilib qolishsa, sizga deport urishlari ham mumkin ekan. Mana shunaqa deport urish xavfi ham bor ekan. Yana nimani aytmoqchi edim? Mana shunaqa K1 viza haqida mana shunaqa ma'lumotlar. O'zimizdagi o'zbeklar, masalan, Amerika fuqaroligini olgan o'zbeklar ham bor. Lekin ularni ko'pchiligi bilmadim, green kartasi bor qizlarga yoki o'g'il bolalar bilan turmush qurishadi, oila qurishadi. O'zbekistondan fuqaroligi borlar O'zbekistondan borib kelin yoki kuyov olib kelishlari kamdan kam hollarda men ko'rdim. O'zi green kartasi borlar ham, green karta yutganlar ham, green kartasi borlar ham mana shu green kartasi bor insonlar bilan turmush qurishni xohlashadi. Mana shuni ham men ko'p ko'rganman. Mana Telegramda mana shunaqa sayt bor, ya'ni kelin nomzodlari, kuyovlarning nomzodlari qo'yiladi. O'sha saytni men ko'rgan edim. O'sha yerda ko'pchilik masalan o'ziga turmush o'rtoq qidirayotgan bo'lsa, shunaqa joyi ham bor, green kartasi bor bo'lsin degan joyi ham bor. K1 vizasini olish uchun intervyu qanday bo'ladi? Intervyu davomida mana shu bo'lajak kelin yoki kuyov mana shuni isbotlashi kerak bo'ladiki, ya'ni ular haqiqiy isbotlashi kerak bo'ladi. Mana shu inson bilan haqiqatan turmush quradi, haqiqatan bir-birini sevishadi yoki mana shunaqa отношенияni isbotlashi kerak bo'ladi. Ya'ni uning uchun barcha birgalikda tushgan rasmlar, birgalikda biron joyga borgan bo'lsa, sayohatga borgan bo'lsa, mana shuni isbotlovchi hujjatlar, biletlarni taqdim etish mumkin. Bundan tashqari ko'pchilikni men ko'rdim.
mana shu perepiskalar, ya'ni ijtimoiy tarmoqlardagi yozishmalar, mana shu inson bilan yozishmalarini ko'rsatishi kerak bo'ladi. Ko'pchilik Viberdan, WhatsAppdan yoki Telegramdagi yozishmalarni mana shu inson bilan, bo'lajak turmush o'rtog'i bilan bo'lgan yozishmalarini ko'rsatishadi isbotlash uchun. Xullas, mana shuni isbotlash uchun barcha narsalardan foydalanish kerak bo'ladi. Qo'lingizda bo'lib turgan, rostdan ham bo'lib turgan barcha narsalardan foydalanish kerak bo'ladi. K1 viza haqida mana shunaqa ma'lumotlar, hurmatli obunachilar. Bilmadim, ko'pchilik mendan kutishgan bo'lsa kerak. Shunaqa bilmadim, ko'pchilik kutishgan. Menimcha Qo'shma Shtatlardan bormoqchiman mana shunaqa yo'l bilan. Kelin topishda yoki kuyov topishda yordam bering deb, afsuski unaqa narsa yordam bera olmayman. Men unaqa narsani bilmadim. Bu taqdir, kimning taqdiri qayerda bo'lsa, o'sha bilan turmush quradi. Yana bilmadim. K1 haqida sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarim mana shulardan iborat. Savollar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Qo'limdan kelgancha javob beraman. Agar videoyim sizga yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Agar kanalimda yangi bo'lsangiz, mehmon bo'lsangiz, kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videoyimda mana shu green kartasi bor inson agar turmush o'rtog'i O'zbekistonda bo'lsa qanday olib keladi, yoki green kartasi bor inson O'zbekistonlik, ya'ni green kartasi bo'lmagan inson bilan turmush qursa qanday olib keladi, olib kela oladimi, mana shu haqida video tayyorlamoqchiman. Keyingi videolarimda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Moqchimanki, aytib o'tish yodimdan chiqibdi. K1 vizasi orqali, K1 vizasining o'zi, vizasini qo'lga kiritish mana shu hujjat topshirilgandan keyin 5 oy, 9 oy, ko'p bilan 9 oy, 10 oyga cho'zilar ekan. Bu juda ham yaxshi, juda ham quvonarli holat. Keyin va mana shu jarayonni ham e'tiborimni tortdiki, K1 vizasini olish uchun qonuniy nikohdan o'tish shart emas ekan. U siz vizani qo'lga kiritganingizdan keyin, Amerikaga borganingizdan keyin, kelganingizdan keyin 90 kun ichida bemalol qonuniy nikohdan o'tishingiz kerak ekan. Mana shunaqa ma'lumotlar.